Ana sizga xush xabar. Rubl kursi yana ko'tarilishni boshladi. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda valyuta kursi va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'lasiz. Shuning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 22 noyabr kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 7 so'mga arzonlab 12270 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 227 mingga teng bo'ldi. Yevro kursi esa birozgina ko'tarilib 13428 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1 247836 so'mni tashkil etmoqda. Rubl kursi ham yana ko'tarilishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 139 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 139500 so'mga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.